Moskvada shunaqa joy borligini bilarmidingiz? Jigar, agar выходной bo'lsa, qayerga borishni bilmay yurgan bo'lsangiz, sizga zo'r joy topib qo'ydim. Siz menga ishoning, siz umringizda bunaqa joy ko'rmagansiz va o'ylashingiz mumkin bunaqa joy faqat ertaklarda bor deb. Unda adresni eshiting jigar. Metro Arbatskiy, metro Kutuzovskiyda 3-vixtdan chiqib 1-2 minut yuramiz. Va biz ana shunaqa euforiya degan joy kutib oladi. Bu bilmaganlar uchun ruschasiga aytaman, art пространство deb ataladi. Siz bu yerga kirasiz, bu yerda har xil miyani jinni qilib qo'yuvchi lokatsiyalar bor. Shundoq ko'rgan narsangizga ko'zingiz ishongingiz kelmaydi. Shunaqa narsalar haqiqiy hayotda bormi yo'qmi deb. Lekin rostdan prosta tak bir marta kelib ketishga ham arziydi-da. Narxi uncha qimmat emas. Odam boshiga 1200 rubl. Mana bu joyni menimcha Avatar kinosida ko'rganman. Xullas, bunaqa joyda gapirib berishga til ojiz jigarlar. O'zingizlar lutchi bir marta kelib ko'rib ketinglar-da. Ha, aytgancha bu yerda qanaqadir fotosessiya zona qilib ishlatsangiz ham bo'laveradi. Kelib rasm tushib, lokatsiyalar juda ham ko'p. Xullas, tochni adres Novy Arbat 17.